Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Mana men bitta loyiha yaratib oldim, kalkulyator degan. Hozir kalkulyatorga bitta ko'paytiruv amalini bajaradigan bitta ikki sonni kiritib, yig'indisini chiqarib beradigan ish qilamiz sizlar bilan. Constraint layout deb o'chib tashlaymiz. Bu bizga liner layout deb yozaman. Liner layout. Liner layout'da her zaman gidek orientation degen narsasi var. Vertikal qilib qo'yamiz. Keyin background. Orqa fonimizni sal chaqirtirsak. Sağıran yok attı. O çırak sağıran. Şu ısı sağıran koydum. Arka fonu gel. Hoş. Kingisi de yanda bir de 7 text koyamız. Drop content, drop content. Kim bunu da durup. ID. Hoş. Number 1. Yani bir, number 1 degani yani birinci rakam degani yani misal için. Ki EMS degan narsa bor, nechta raqam sig'ish kerak. 10 ta raqam sig'adigan joy ochib qo'ydim. Hozir hint degan qism bor, yozuvni yozadigan payt o'chib ketadi. Birinchi sonni kirit. Ana qo'shib qo'ydik string faylimizga. input type hoş number yedi tekstga drop content qo'yaman da hoş id siga num 2 deb qo'yaman. İkinci rakam degan def qo'ysak mana qizil rangga chiqmaydi. Xo'sh, EMS. EMS ga bu yerga ham o'y yozib qo'yaman. Keyin hint. Hintiga xo'sh. İkinci sonni kiriting deb qo'yamiz. İkinci sonni kiriting. Kiriting emas, kirit deb qo'yaman. Extract qo'shdik. Hoş, ikkinchi sonni kirit. Keyin layout gravity'ni center qilib qo'yaman. Hoş, layout margin ni misol uchun 50 qilib qo'ysak, o'rtaroqqa keladi bu narsa. 50 deb. Layout margin'da 50 dp qilaman bundan ham bu ham o'rtaga keladi. Keyin 50 dp. Gravity center. Gravity center bu joyga ham gravity'ni center qilib qo'yamiz. Keyin tomonda layout gravity'ni ham center qilib qo'yaman. Layout gravity'ni ham center qilib qo'ysak, ikkovi bitta joyga tushadi shunda. Demak, hozircha kodlarimiz to'g'ri yozilyapti. Endi hop, 7 tekstlar bo'ldi. Keyin bitta ikkalasini qo'shgandan keyin bitta tugma qo'yishimiz kerakki, shuni bossak, yig'imizni ko'paytmasini chiqarib berishi. Misol uchun mana button drop content, drop content qo'ydim mana. Bitta shunday qo'yib qo'ysak. Endi xo'sh, ID siga xo'sh shuni bosimda sum deb qo'ydik. Misol uchun sum btn, ya'ni yig'indi btn degan o'zbekchada, lekin biz ko'paytmasini hisoblaymiz.
Ki misal üçün mənə tekstigə köpəltmədi qoyma. Köp əytmə. Keyin layout gravity-ni center qilib qo'yamiz. Ana endi gravity-ni center qilib qo'yamiz. Yozuv ham o'rtada turadi har qanday holatda ham. Endi mana shu holatda shu kodini yozib oldik. Endi biz o'sha Kotlin qismiga o'tib, mana bu joydan birinchi xatoni to'g'rilab qo'yaman. Mana misol uchun use field number 1 deyapti. Nima deyapti bu? Autofill deyapti. Mana shu yerda fixed basib qo'yaman. Fixed basib qo'yaman. Bu sağda sağdan çıkmasın ki yaratı bizi programlar bizde. Todo input type. Input type degen narsas kalıp gitken ekken. Bana bu joyga number dip koyalım bana. Bu joyga nime kilit edip soru yaptı bizde Android Studio. Autofill hints. Hop tegme adam bunge yam. Autofill hints. Autofill hints koşuldu. Yende biz Kotlin kısmına o'tamiz va mana main activity Kotlin kısmına o'tib shu joyga kodlarni yozib boshlaymiz. Xo'sh, bu yerga kod yozganimizda bitta val degan so'z yozib turib, bu yerga number 1 deb yozaman. Keyin qaynoq knopkalarga bosaman, FP ni bossam mana chiqar berdi. Bu yerga edit text Yer toçka id toçka number 1 deb yozdim misol uchun. Keyin shundan control d tugmasi bilan kopya olib turib number 2 deb yozaman mana bu yerga. Keyin shu nimasi id'sini o'zgartirib qo'yaman chunki u nimasi num 2 edi mana. Ana o'zgardi. Val misol uchun img button teng fb button yer toçka id toçka sum button deb qo'yaman mana s button s yedi text edit text. Demek mana shunaqa kodni yozyapman ekan. Keyin mana bu joyga img mana button tochka bossak mana o'zi chiqarib berdi metodlarni setdan kelganidan. Endi biz bunda qavs ochib yopamizda bor metodlarni shu yerga yozaman misol uchun mana edit video degan ot qo'shilib qoldi o'zi ichiga. Bitta shart qo'yaman endi if agar number shu tochka text to number to string tochka is empty ya'ni bu mana shu birinchi tekstimiz o'rni bo'sh bo'lsa va yoki num 2 tochka text to string tochka is empty ya'ni bu ham bo'sh bo'lsa deyapti. Shu ham bo'sh bo'lsa misol uchun nima bo'lsin shu? Endi biz shundan keyin is empty dagi mana bu joyga bunday qilaman da mana bu joyga toast
Application context, application control problemi bassam mana o'zi chiqib beradi. Application context virgül. Xo'sh. Qo'shtirib ochamanda 2 keyin mana bu joyga virgul deymanda toast tochka o'sh tochka length toast tochka length short tochka show deb qo'ysak olam guliston bo'ladi. Mana keyin bu joyda else qismi bor. Masalan, else aks hollachi, bu shu narsa bo'sh bo'lmasa-chi, nima bo'lsin bo'sh bo'lmasa. Bo'sh bo'lmasa bitta qavs ochib bitta yopish kerak-da, mana bu joyga yozish kerakki. Xo'sh, val deyman, bitta valligi o'zgarish, mana kodlingdagi o'zgarishlarimiz number, masalan, number. Ha? Teng, teng. Integer, ya'ni integer degani integer tochka parse int, ya'ni shu integerdagi parse int number, ya'ni qavs ichida number number tochka text tochka to string tochka to string turib unda qavs ochib yopamanda. Xo'sh, ikkovini qavsi ham yopildi, to'g'ri. Endi Ctrl D tugmasini bosamanda buni nam 2 qilamanda. Buni ham nam 2 qilib qo'ysak olam guliston bo'ldi. Keyin bu joyga toast toast tochka make text, keyin application context virgul qo'shtirnoqcha yopamanda bu yerga sonlar ko'paytmasin deb yozib qo'yaman. Sonlar yig'indisi ham ko'paytmasi ham misol uchun bo'laveradi. Misol uchun mana sonlar ko'paytmasi sonlar ko'paytmasi endi bu joyga mana plus qilamanda number plus qilib turib bitta qavs ochib yopamanda bu joyga yozamanki number ko'paytiruv nam 2, ya'ni u sonni bu sonni ko'paytirgandan keyin virgul toast tochka length short tochka show deyman. Ya'ni bizga shuni solladi, ko'paytmasini chiqarib ber degani bu degani. O'zbek tilida tushuntirganda.
Endi men xohlasam buni ko'paytmasini ham, bo'linmasini ham, yig'indisini hammasini chiqarib olishim mumkin. Ctrl D tugmalari bilan mana. Ha, yana bitta Ctrl D ni bossam, mana 3-4 ta amal bajarishim mumkin. Masalan, ko'paytma bo'lsa, keyingisi mana bo'linmasini chiqarsin. Bunisi yig'indisini chiqarsin. Bunisi ayirmasini chiqarsin misol uchun. 4 ta tovar chiqarish etdim hozir. Juda xunuk program bo'lib qoldi, lekin mazaqlar ishlatib buni. Sonlar bo'linmasi deb qo'yaman bunga, bo'ldi. Sonlar bo'linmasi, bunisi sonlar xo'sh, yig'indisi. Sonlar ayirmasi. Bo'ldi, shu. Endi bu programma ishlatib ko'raman. Build APK ketdi. Gradle'imiz o'zi ishga tushib, shuni bizga tayyor bitta fayl qilib yaratib beradi. Chunki nimaga? Gradle bor narsani yig'ib bizga shu narsani ko'rsatib berish uchun xizmat qiladigan narsa. Mana shu kod yozsang 100% ishlaydi, aniq. Mana shu ham ko'p hammasi. Mana bu joyda har doimgidek analiz APK'ni bosaman. Xo'sh, APP debug degan mana yaratildi. Copy paste, mana. Har doimgidek o'zimizni nimamizga kirib, kompyuterimizga kirib, mana bu joyga shuni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Buni o'chiraman APP-gacha. APP debug'ni o'zgartiraman, effektni bosib turib. Endi men shuni o'zimda nimamga tashlab olaman. Telefonimga o'rnatib ko'raman hozir mana. Rendering to'rakas biz hozir ko'rinish uchun faylni tanlash o'tkazib bosaman. Mana ko'rindi. Endi bu joyga mana men dasturlar Android degan papkani ichiga qo'yaman, mana tushiraman. Hozir ishlatib ko'raman va sizlarga ham ko'rsataman shu narsani. Xo'sh. Do'stlarim, mana kalkulyator degan APK'mizni o'rnatdik. Mana buni ochamiz va birinchi sonni kirit deyapti. Misol uchun 39 kiritdim, 3 sonni kiritdim. Endi mana shu ko'paytma degan tugmani mana bossak, sonlar ko'paytmasi 117, bo'linmasi 13, sonlar yig'indisi 42, ayirmasi 36 degan yozuvlar chiqyapti. Boshqa sonlarda ham tekshirib ko'raman. Misol uchun 42 yu 3. Ko'paytmasi 126, bo'linmasi 14, yig'indisi 45, ayirmasi 39. To'ppa to'g'ri ishlayapti. Do'stlarim, obuna bo'lishni unutmang, do'stlaringizga ham ulashing va like bosishni ham unutmang. Like'laringiz videomizni mashhur qiladi. E'tiboringiz uchun katta tashakkur.